İsmail Buriyev, siz aytdınız ki, ben prezidenti şu terimizdeki vakili hokimiman dediniz. Prezidentimizin adalarına siyaseti biraz haberimiz var. Nemaga siz bizni salomatlik ko'chasi o'sha birinchi uyda siz bilan muloqot qilganman. 10 kishi propiskada bo'lsak, siz bizga bir xonali va ikki xonali ajratasiz. Qolganlar qayerda yashashi kerak? Men sizni ijtimoiy tarmoqlarda otangizning yashayotgan uyini ko'rdim. Dahshatku. Savollarga savol. Bizning uyimizni, o'rniga teng huquqli, teng ma'noda siz bizga uy berishingiz kerak edi. 11 xonadan iborat. Nima bermayapsiz? Bunga sabab nima? Siz prezidentimizning yerimizdagi vakili bo'lsangiz, odilona nima deydi? Chora ko'rishingiz kerak, odilona xo'p borishingiz kerak, odilona xalqni manfaatini himoya qilishingiz kerak. Nimaga bermayapsiz bizga? Javobini eshitib savolingiz. Rahmat. O'tir. Kelishuv bitimiga o'zlaring rozi bo'lib qo'l qo'ygansizlar. Sizlarning rozilik kelishuv bitimlariga asosan taqdim. Rozi bo'lmaganmiz biz, majburladingiz. Men siz bilan muloqot qilganman, majburladingiz, prokuror bor edi, ichki ishlar vakili bor edi, siz bor edingiz, ma'uniniz bor edi, majburladingiz, ketasan dedingiz menga shaxsan, men yolg'on gapirmayman. Ketasan dedingiz. Biz demokratik davlatda yashaymiz, hozir shaxs hech kim majburlamaydi. Siz majburladingiz shaxsan, men shunga guvohman, oilam ham guvoh, o'g'lim ham guvoh. O'zingiz savolingizga boshqa javob bera olmayman, o'zim. Ha, bizga teng huquqli uy berishingizni talab qilaman sizdan. Hozirgi vaqtda, uzr, hozirgi vaqtda mana 60-yilda qurilgan ikki qavatli uylarda kimda xonasi bir xona bo'lsa, bir xona beryapsiz, ikki xona bo'lsa, ikki xona beryapsiz, hamda 12 million so'm maqsad qilib beryapsiz. Nimaga bizga bermadingiz? Sattor yozmoqchi. Davom beryapman. Nega bizning uyimizga teng miqdorda uy bermayapsiz? Bu savolni savolmadi, javob berdi hozir. Hurmatli Sinov Yurmich, assalomu alaykum. Men siz bilan yomon negativ roliklarda, men sizdan qachon qo'shganman, qachon xonangizga to'paloq qilib borganman. Eshitdingiz, bir necha marta xonangizga bir necha marta bo'lgansiz, o'zingiz yaxshi bilasiz. Hokimiyatda video kuzatuv kameralari ham bor. Aynan qachon kelgan, kelganlarimni videosidan chiqarib bera olasizmi? Eson men qachon kelganingizni. Kuzatuv kameralari. Kuzatuv kameralarimiz bor deyapsiz. Siz meni ustimdan butun Termizda 300 ming aholini boshqarib turibsiz. Prezidentimizning vakilisiz. 9 oydan keyin nima uchun yozyapsiz? O'sha kelib sizga ta'zim o'tkazgan vaqtda sektor rahbarisiz. Qanaqa qo'rqdingiz meni ustimdan yozmaslikda? Bu arada sportga qiziqadiganlar uchun, internetdan pul ishlashni xohlaydiganlar uchun silka birinchi kommentariya turibdi. O'tib bir o'zlaringiz sinab ko'rishlaringiz mumkin. Albatta, bu hech qanaqa majburiy emas. Bu borada gaplashganmiz. Yo'q, hozir aytdim, men Napoleon emas, Amir Temur emasman. Qana qilsizga bosim o'tkazdim, aytingda. Bosimim deb tushuntiring. Sizni bosimingiz xalqni ko'tarishingiz o'sha katta bosim bo'ladi. Mahalliy hokimlar uchun. Kechirasiz. Xalqni ko'tarish, bitta arzimagan masalalarda xalqni ko'tar deysiz, hammasini tushuntirib buni baholaysiz bo'lsa, maqola bor, deputat bor, kengash bor, tushuntirishimiz kerak edi sizni ko'rishlarda boshqa masalalar. Bo'ldi, xalqni ko'tardingiz deyapsiz. Isroil Yuriyevich. Isroil Yuriyevich, xalqni ko'tarding deb aytyapsiz. O'shanga asosingiz bormi? Qaysi xalqni ko'targan ekanman? Qayerga olib borgan ekanman men? Xalqni o'zi bilmaydimi prezidentimiz portal borligini? Aynan men ko'targan bo'lsam. O'zingiz bosh bo'lib Guliston mahallasidan 200 ta odam yetarib kelganingiz esingizda, qishib turadi esingizda. Xalq qamoqxonaga keldingiz, keyin hokimiyatga keldi esingizdami? Bittasini. Sizlar Guliston mahallasidan emasmisizmi? Salomat bo'ling. Yo, salomat bo'ling demang hozir. Biz sizlar hali ketmoq qilganimiz yo'q, tugatganimiz yo'q savolimizni. Guliston mahallasidagi yashayotgan odamlar prezident portalini biladi. Sizni qayerda joylashganingizni biladi. Siz Amerikada yashayotganingiz yo'q, hammasi joyingizni biladi. Men ko'tarib borgan ekanman ularni. Siz tomoningizdan noto'g'ri talqin bo'lib qolib ko'tarildi. Noto'g'ri talqinimda hammasini isbotlovchi faktlaringiz bormi? Bor faktlar. Shunchadan beri taqdim qilmaganmisiz? Uzr, bu savollaringizga javob bera olmayman. Telegram, bo'ldi, mayli. 10-chi marta berilyapti. Yo, 10-chi marta emas. Men 6 oydan beri sizga savol bera olganim yo'q. Mana sizga men
uyum masalası boyunca maske murojaat qilgan ekanman. Aynan siz murojaat qilgan bo'lsam, nima deb javob bergansiz? 2 yil masalada uyimda ola olmay yurganman. Nima deb javob bergansiz? Ayting tushunib. Kechikishi sababi bankdan kredit ajratilmaganligi, ammo juda yaxshi tushundirgansiz. Sizlar ko'p kredit ajratilmagan bo'lsa, siz o'zingiz ko'rib turibsiz. O'sha haydani quruvchimiz, Denovda bozor qurdi, ko'chalarimiz asfalt qilyapti. Unga pul bor, lekin domni qurishga pul yo'qmi? Siz quruvchini, sizlar hamma quruvchi sizlarga tobeku. Hammasi Yo, akajon, hurmatli prokuror, mana bu yo'lda. Mayli, hokim bo'l. Siz dovyurakcha hozir javob beryapsiz. Otabekni ustidan hozir men ustimdan fevral oyidami, qaysi oyda yozgan ekansiz? 9 oy. Nima uchun chidab yurdingiz? 9 oy. Erkakning g'ururi ham shu bo'ladimi? Siz sektor rahbari bo'lsangiz, prokuror ham sektor rahbari bo'lsangiz. Kim tushuntirdi? Kim? Kim? O'zing tomonidan bir necha marta tushuntirishlar bor. O'zing tomonidan shaxsan. Hurmatli so'rovchi, tushuntirish kerak ekan. Hurmatli so'rovchi, siz menga tushuntirish o'tkazgan bo'lsangiz, men aql savodim yo'qmi, men gapni tushunmayman. Salomat bo'ling, men sizga hammasi tushunib. Salomat bo'ling, ishdan oldin sizga men do'konim masalasida men sizga arizadan chiqqanman, pandemiya vaqtida o'sha do'koningni ta'mirlab bo'ladi degan o'sha xatga siz xatga javob berganingizni tan olasizmi? Alohida so'raldim buni. Nima ishga ishga olasiz? Qanaqa ish qolatdi yo'q. Siz Telegramni ko'rsatdilaring. Bu masalasi bo'yicha. Hurmatli shaxs, hurmatli Isroil Nuriyev, ish temasida qochayotganimiz yo'q. Sizning gapingiz yoki sizni o'zingiz internetga chiqmayapsiz deb menga ro'kat qilinyapti. Lekin men prezident portalida chiqqanman. Do'konimni ham do'konimni ta'mirlab beradi. Baxtiga telefon qildi deb oxirgi marta aytganingiz Telegramga yozganimdan keyin shuni tasdiqlaysizmi? Hurmatli sud, bu umuman aloqasi yo'q masala, men javob berib bo'ldim. Barcha savollar. Hurmatli sudga shunda urg'u bermoqchiman. Telegramda hozir menga ro'yxat chiqilishyapti. Telegramda men hokim bobo bilan gaplashganman. O'sha ish qolardi bo'yicha savol. Ish qolardi, ish qolardi. Men savol berayotgan yo'q. Kechirasiz, sudya o'sha narsani berdi. Siz hammasini qo'lsona eshitaman deganingizga men savolni tushuntirmoqchiman. Telegramni imkoniyat beraman, savol javob qilib beraman. Savol yo'q. Meni muqaddam tanimayman deb so'rayapsiz. Aytyapsiz. Siz o'zingiz Surxondaryoga 2015-yilda keldingiz hokimiyatga ishlashga. Meni umuman tanimaysiz shu vaqtdan beri. Men sizni to uyingiz buzilmaguncha tanimayman. Yolg'on ko'rsatma berayotganingizni bilasizmi? Mayli, uyimizga bostirib keldingiz. Uyimizni bosish uchun, uyimizni buzish uchun. Traktorlarni haydab keldingiz. Traktorlarni haydatib keldingiz siz. O'sha vaqtda dovyuraklik bilan bizni devorlarimizni hamma tomon to'rtta tomondan buzdirdingiz. Kelishmasdan turib, devorlarimiz ko'chdi. Hamma devorimiz buzib tashlandi. Bunga qanday javob berasiz? Sunniy ravishda buzib tashladingiz uyimizni. Ko'cha soni nima? Aholining kiri tushgandan keyin buzilgan bo'lsa, hammasi. Kelishda baholashni sizdan gaplashib olay. Baholashni men tanimadim. Davay. Baholashni tashlab, stolingiz ham shunday bo'lsa kerak, stolingiz ham bo'ladi. Mikrofonni o'chirib o'ynayapti. Siz hozir bormi telefoningiz hozir? Hurmatli sudga kimdir o'rgatib o'tiribdi yerda. Mana ishonchim komilki, Isroil Bo'riyev o'z savollariga javob bera olmaydi. Chunki men
kompyuterimde hazır talep kılaman, kompyuter kalkıyoruz mu alıp içeriye? Şu faktlarını görsetsek. Tamam da fakt var, benim yeni faktim yok. Kompyuterimde okuyorsun, maşayla şuraya koyarsan, İsmail Gönüç gelip, benim yenge traktörüme gelip, doğru devalarını rüzgarlardı. Sağ olasın, ben oğlum. Ne için bizde oyunumuzdan çıkar olmasızlıklarını gel? Sünni ravuşta gazlı, suğlu, hamasını kesip taşadılar. Svet geçip kesip taşadılar. İsrail Dörüş, siz doğu yürek, siz oldu izleklerine karamayın. Şu doğu da doğru neye cevap edin? Mikrofonla boyunca mı kapatıyorsunuz? İsrail Dövüş, ayetince Otalik Sattari'nin uyuyu.
Salomatlik ko'chasi 1A va 1-uylar 11 xonadan iborat edimi? Shuni aniqlasmi? Aniq esimda yo'q. Keyingi savol. Uy Otabek Sattoriyning nomida bo'lganmi? Yo'q. Kelishuv bitimi aynan onasi va singlisining nomida bo'lsa-da, nega Otabek Sattoriyga uy berganmisiz? İsrail Kuruç, aytingchi, kelishuv bitimiga asosan onasi va singlisi nomida bo'lsa-da, nega aynan Otabek Sattoriyga uy berganmisiz? Men yuqorida aytdim masalan. Demak, nima uchun ta'sir ostida deb aytdingiz, shuni nima desak bo'ladimi? Tomas javob berdi. Men aytdim, biz bu kishi aytyapmiz. Biz o'zimizga ta'zim o'tkazmaganmiz. Ismoil Bo'rich, Otabek Sattoriy tomonidan sizga qanday ta'zim o'tkazildi? Qanday ta'zim o'tkazilgan? Birdan turib o'zgarmaganmi? Ta'zim o'tkazilganmi? Rahmat, prokuror. O'tkazilgan audio materiallar taqdim qilingan. Xabar yetib. Xuddi shuni aytmoqchiman. Birinchi bosqich sudida siz tomoningizda video yozuvlar taqdim etilgan. O'sha video yozuvlarni bilasizmi, eslay olasizmi? Hozir do'kon haqida dedi. O'sha video yozuvlar do'kon masalasida edimi yoki uy masalasida yozilgan video yozuvlar edimi? Hurmatli sud, men uzr so'rayman, munosabat bildirilmaganligi uchun yana majburiyatni turib aytishdi. Qaysi edi deb aniq aytdi. Undan ko'ra birdan javob berib qo'ya qolsa, hurmatli iltimos qilamiz sizdan. Biz mashg'ul bo'lamiz, har bir savolga javob beramiz. Sizni niyatingiz meni qamoqda. Men savol beryapman. Birinchi bosqich sudida o'sha video yozuvlar taqdim etilganini, o'sha video yozuvlar qanaqa nima asosda yozilganini eslay olasizmi deyapman. Men yana qanday savol beraman? Nima uchun bular meni ovozimni bo'g'adi? O'zi bo'lmaganlarim to'g'ri aytyapti. Nima uchun birinchi bosqich sudidagidan boshqacha bo'layapsiz? Nimaga bu bosim bo'layapti menga? Mana kecha bo'ldi, bugun ham bo'layapti. Meni hech kim himoya qilmayapti. Men savollarimni bular chalkashtiryapti. Savol berishga kecha qo'ymaganday bilmay qo'yishmayapti. Hurmatli Ulug' Xudoyberdiyev. Eshityapsizmi? Termiz ekoekspert universitetida rahbar Shohbulatovga o'sha Otabek Sattoriyga uy berish bo'yicha ta'zim yoki talab qo'yilgan holat bo'lganmi tomoningizdan? Universitetda talab qo'yilishi bo'ladi bo'lganmi? Savolni kim beryapti? O'zingiz tushunmadim savolingizni. Prokuror savol beryapti. Sen mikrofonga kirib nima bo'lsa, darhol so'rashni darhol eshitmaysiz. Hurmatli Guvoh Xudoyberdiyev. Termiz ekoekspert loyiha ishchi rahbari Shohbulatovga tomonidan Otabek Sattoriyga uy berasan deb talab qo'yilganmi? Ta'zim yoki talab o'tkazilgan buni? Bosim o'tkazilgan. Hech qanaqa ta'zim talab o'tkazilmagan. Shohbulatov oldingi bergan ko'rsatuvida aytyapti. Hokimdan so'raganida o'zim xalqni beraman, o'zim hal qilaman degan ma'noda keyin hal qilaman degan ma'noda aytdi, yutib qilganda nima bo'ladi degan masalada savol berganimda keyin hal qilaman degan ma'noda aytdi deb ko'rsatuv berdi. Nima deb izohlaysiz buni? Men e'tirozim bor, bu savollarga men javob berdim. To'lov Otabek Sattoriy tomonidan amalga oshirish kerak edi. Rasmiy to'lov odamlar o'zi amalga oshirish kerak edi. Shohbulatov to'g'ringa hokimlik tomonidan ham shaxsan ham hokim tomonidan ham hech qanaqa ta'zim bosim o'tkazilmagan. Man uyim Isroil Bo'rich, man shu uyni agar o'zimning nomimga rasmiylashtirgan bo'lsam,
bunu koyan sunması koyarken tölü bir tölatı oluşu gerekirken, bana tölü verirken bana. Şu derslerdi. Ne bu üçün? Koğuzda, yani koğuz yapıldıkken olsa, köşe derslerde, otu bey, her oy bana şu üçünden tölü borasam diyenlerse zaten onlarından, yok ki çok böyle tuttuğum ondan bana veririm bana, tarzım bulurum bana. Ben oyunu kırgınımda yaşadığım hiç kim yenge, 9 aydan beri hiç kim yenge işten soğuk getirir yani yok. Tölü izlendi yenge matında. Siz cevap verin. Siz manga yozma tarihinde şunca cevap verin gelmesiniz. Siz yönelik taşkın olsun. Siz bütün sultanları yok yok, diliniz yok. Manga, mesela ne olur şuna sana yozma tarihinde orta beksin. Her oy 30 binden yok 10 binden tölü borasın degen. Hırma dedi, sizler yok yok çokola tuttun, şartlama tuzlu tırpılayın mı? Geçirersin, siz tamamen gizlerine ulaşmış gerekiyor. Miyet tamamından? Grafik siz tamamen gizlerinde. Kaysi grafik, ben bankere basmak bu. Kırmet ulaşım gerekmeyin. Hayır ya. Şuna sana ben hazır hoşuna verimler, ben hazır için boşuna uğrup git yaptı. Kıyamet ulaşım gerekmeyin. Ben ne bu ucu? İsrail böyle iş. Siz benimle biliyorsunuz ki nasıl? Lekin siz hükümetli işler yapıyorsunuz. Olduğunuzda yürüstünüz var. Yürüstünüz zaten neyse muracat yani yok mu? Bana şu üçünden bunu söyle borasılar. Bu işlerde mazuriyetlerden yine gelirlerse. Yürüstüm ya. Ben hazır böyle tutmam. Yürüstüm ya. Kadar sonra tutmam. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Şu an şu an. Kurmat bırakır onu. Mange. Sağ ol. Sağ ol. Yozma tarafta muracat. Neyse harç çıkar etken olsa. İsrail böyle iş. Ben şu üçün prezident partalıkı yozgan ekranım var. Uyudu organ ekranım var. Prezident partalıkı, mesela sizden bozuk, şu prezident partalıkından cevap gerekiyor anda. O da veksiyen, uyudu holding, uyudu organın ne diyeyim? Bana şunca şunca bir değişik gerekiyor. Bunun için kaç çık olmalılar? Tamam. Ama başka bir şey bunu da aksiyetken, uzun zaman için ama başka şu gerekiyor. Yani şu bütün bir şeyler bir sorun gelme, kurmakla bakınma. İsrail böyle iş. Bu sabah Allah'tan kolay yaptı, Allah'tan kolay yaptı. Geçiriz. Yok, yok.